kitob daromad manbai tadbir haqida ozodlikka bildirgan G'afur G'ulom nomidagi nashriyot matba ijodiy uyining o'zini Dilorama deb tanishtirgan xodimi mazkur bahorgi aksiya litseylar, kollejlar, oliy o'quv yurtlar talabalari orasida o'tkazilishini aytdi. Kitoblarni sotishadi deb kelib shartnoma tuzishadi biza bilan, konsignatsionniy shartnoma tuziladi. Shu kitob summasini oshgandan keyin 10%dan nima skidka bilan beriladi. Bu yerda narxlarni qo'yib xullas premiyalar bor-da, sovrinlar bor. Masalan, 10 ta kitob sotsa, bitta kitobni puli beriladi. Shunaqaroq, shunaq. Yo'q. Shunga o'xshashroq. 10 ta masi ko'proq-da. Tadbir ishtirokchilariga har bir sotilgan kitobidan 10% miqdorda naqd pul beriladi. Tadbir davomida bu borada o'z qobiliyatini namoyish etgan ishtirokchilar qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi. Ularning ayrimlari savdo agenti sifatida ishga ham olinadi deb ma'lum qildi nashriyot vakili. Ozodlik bilan suhbatda O'zbekiston Milliy universiteti filologiya fakultetining Nodir ismli talabasini ozodlikka aytishicha, bu tadbir yangilik emas. Uning so'zlariga ko'ra, bunday tadbirlar ortidan oliy o'quv yurtlarida o'qituvchilar boshchiligida talabalarni kitob sotib olishga majbur qilish jarayoni ham boshlanadi. Talabalarni kitob sotib olishga majburlash doim bo'lgan. Biz uchun mutlaqo qiziq bo'lmagan kitoblarni sotib olishga majburmiz, chunki kitob sotayotgan domla bilan nizoga kirishmaslikni ma'qul ko'ramiz. G'afur G'ulom nashriyot tadbiri shu holatga jiddiy rasmiy tus berdi, deydi talaba. Romanlari kitob magazinlarida yaxshilatilgani bois tuzukgina daromad qilganini aytgan yozuvchi Habib Temirov, kitob daromad manbai degan kalimadan ko'ra kitob bilim manbai degan jumlani ma'qullashini ta'kidladi. Men o'zimni agar talaba deb his qiladigan bo'lsam, o'sha kitoblar hali domlarning kitobi bo'ladimi yoki boshqa bir ilmiy kitob bo'ladimi, menga qiziq bo'lsa o'sha kitobni albatta sotib olgan bo'lardim. Lekin qiziq bo'lmasa, u kitobni yoki uni qiziqlikdan tashqari zarur bo'lsa, o'shani olgan bo'lardim yoki olmagan bo'lardim, deydi yozuvchi Habib Temirov. Suhbat asnosida Habib Temirov o'tgan asrning 80-chi yillarida Sovet hukumati rahbari Leonid Brejnev yozgan kitoblarning majburan tarqalganini eslab, hozir unaqa davr emas, talabalarimiz ongli, ularga kitob tiqishtirish kerak emas degan fikrni ta'kidladi. Ayni paytda xalqi 30 millionga yetgan mamlakatda yozuvchilik qilayotgan Habib Temirov bir kun kelib kitoblari uchun olgan qalam haqidan millioner bo'lishiga ishonadi. Toshkentdagi Cho'lpon nashriyoti bolalar va o'smirlar uchun kitob chop qilib katta daromad ko'rmoqda. Nashriyot direktori Azim Bobonazarov ozodlik bilan suhbatda mamlakat bolalari uchun chiqarilayotgan kitoblar zudlik bilan sotilib katta daromad keltirayotganini aytdi. Kitoblar yaxshi tarqalyapti. Bugungi kitobxonlarimiz hammasi o'zbek bolalari, kitobga chanqoq bolalar. Kitoblar yaxshi o'tadi bizlarda, deb ta'kidladi Cho'lpon nashriyoti direktori Azim Bobonazarov ozodlik bilan suhbatda. O'zbekiston Milliy universiteti talabasi Nodirbek ozodlik bilan suhbatda oliy o'quv yurtlarida majburan sotilayotgan kitoblar orasida o'zbek tilidagi badiiy kitoblarning yo'qligi agar bo'lsa, talabalar o'z ixtiyori bilan xarid qilishi mumkinligi haqida gapirdi. Bizga majburan tiqishtirilayotgan kitoblar asosan siyosiy va ilmiy adabiyotlar. Domlalar o'z hisobidan kitob chiqarishadi, keyin esa studentlarga sotib xarajatini chiqarib olishadi, deydi suhbatdosh. Nodirbek talabalar sotib olishga majbur qilayotgan kitoblar orasida prezident Karimovning kitoblari ham borligini aytdi. O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning 12 jildlik kitobi talabalar uchun ta'lim jarayoni davomida o'qish shart qilib qo'yilgan adabiyotlar ro'yxatiga kiritilgan.